Bismillahir Rahmanir Rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Salihlarimizning sözlerden, hayatlardan, fe'llardan o'zimizga ibrat olishlikda davom etamiz. Bugungi eslatmani bizga Umar ibn Abdulaziz rahmetullahi aleyh merhamet qiladilar. Tarixda 5-chi xalifa deb nom qoldirgan adolatli zotlardan, taqvolari bilan, amallari bilan ummat uchun sizu bizga ibrat bo'lgan zotlardan Umar ibn Abdulazizni nasihatlariga quloq soling. U kishi aytadilar: Ma kadabtu mundu alimtu anna al-kadiba yadurru ahlahu. Men yolg'on o'zini ahliga zarar berishini bilganimdan beri yolg'on gapirganim yo'q dedilar. Yolg'on so'z, yolg'on qavl, yolg'on fe'l bu musulmonning hayotida bo'lishi mumkin bo'lmagan narsa. Musulmon inson biladiki, musulmon siddiq, amin bo'lishligi kerak. Musulmon yolg'onchi bo'lmaydi. Musulmon yolg'on gapirmaydi. Yolg'on islomning teskarisi hisoblanadi. Musulmondan fe'lida ham, so'zida ham zarracha yolg'on ham sodir bo'lmaydi. Bunda nasihatni biz ko'p eshitganmiz, ko'p bora bilamiz. Hammamiz yod olganmiz. Lekin bugun hayotimizda yolg'on bor. Tijoratchilar, hunarmandlar, xizmat qiladiganlar, kasb qiladiganlar, xodimlar, farzandlar, otalar, hammamiz, har bitta inson o'zlari haqlarida o'ylab ko'rsinlar. Oilada erkak, oilada ayol. Ya'niki o'zimizni hayotdagi qaysi o'rnimiz, mavqeyimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mavqeyda turib, mana shu o'rinimizda turib o'ylab ko'raylik. Hayotimizda yolg'onni ta'siri qanday? Yolg'on bormi yo'qmi? Albatta, yolg'onni o'rni bor ekanligini bilamiz. Bugun ko'p yolg'on. Atrofda yo'liqayapmiz, insonlardan eshitayapmiz. Va uni zararlarini ham ko'ryapmiz. Endi Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayhini eslatmalariga, o'g'itlariga quloq soling. Aytayaptilar: "Men yolg'onni o'zini ahliga zarar berishini bilganimdan beri yolg'on gapirmadim." Ya'ni o'zini ahlidan maqsad yolg'on gapiruvchiga yolg'on albatta zarar keltiradi. Albatta zarar beradi. Dunyoda zarar beradi. Dunyoda uni hurmatini ketkizadi, uni qadrini ketkizadi, uni sha'nini past qiladi. Dunyoda unga o'zi tasavvur qila olmagan joydan zarar olib keladi. Va uning undan ham zararrog'i ertaga Alloh subhanahu va taolo yo'liqqanda bo'ladi. Alloh subhanahu va taologa yo'liqqan paytda yolg'onining natijasini ko'radi. Bu natija azob, uqubat bo'lib unga qaytadi. Demak, yolg'on gapirmang. Yolg'on chiqmasin bizning og'zimizdan. Fe'limizda yolg'on bo'lmasin. Chunki yolg'on bizning dushmanimiz, bizga faqat yomonlik keltiradi, kulfat keltiradi, balo keltiradi. Bunday balodan hammamiz ham qochishni xohlaymiz. Va bugun yolg'onni hayotimizdan chiqazib yuboradigan, haqiqiy so'zida, amalida sodiq bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni amin, ishonchli, to'g'ri so'zlovchi degan sifatlari bilan sifatlangan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga loyiq bo'lgan ummatlardan bo'lishligimizni Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Alloh solihlarimizni barchalardan rozi bo'lsin. Bizni ularning so'zlariga, hayotlariga, ibratlariga ergashishligimizni Alloh haq subhanahu va taolo muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.